Assalomu alaykum. Shu kunning voqea va xabarlari tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mahliyo Sabirova. Hukumatimiz rahbari tomonidan vazirlik zimmasiga maktabgacha ta'lim sohasida davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tarmoqlarini kengaytirish, ularni yuqori malakali pedagog kadrlar bilan ta'minlash, bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olishni kengaytirish, ta'lim tarbiya jarayoniga zamonaviy dastur va texnologiyalarni joriy etish, shuningdek bolalarni maktabgacha tayyorlash sifatini tubdan yaxshilash vazifasi yuklatilgan edi. Shu haftaning chorshanba kuni O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vaziri Agrapina Shin hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vaziri va bir guruh mutaxassislar To'rtko'l tumanidagi 2- va 16 sonli maktabgacha ta'lim muassasalarida bo'lishib, tumandagi tarbiya muassasalarining shart-sharoit va kamchiliklarini o'rganishdi. Kunni kech bo'lishiga qaramasdan Maktabgacha ta'lim vaziri, vazir o'rinbosari, boshqarma boshliqlari bilan birgalikda demak bir nechta To'rtko'l tumanidagi maktabgacha ta'lim muassasalari olib borayotgan ishlari bilan tanishganimiz demak, yangi qabul davlatimiz rahbari tomonidan yangi qabul qilingan dasturlar va ularning ijrosi o'z o'rnida, o'z vaqtida bajarilayotganligini demak, guvohi bo'ldik. Xususan, To'rtko'l tumanida 12 ta davlat xususiy sherikchilik asosida maktabgacha ta'lim muassasasini barpo etish yuzasidan taklif bildirgan xususiy sheriklarning olib borayotgan ishlari bilan tanishdik. Undan tashqari, davlat bog'chalarida kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik darajasi, yangi qabul qilingan dasturlarni bajarilishini, ijrosini ko'rish yuzasidan ham olib borilayotgan ishlarni hammasini demak ko'rib chiqdik. Mutaxassislarga ko'ra, 2-bog'cha hududida sport zal hamda bolalar uchun alohida ovqatlanish joyi tashkil etilishi kerakligi haqida ko'rsatma va maslahatlar berildi. 16 muassasada ham bir qator ishlar qilinishi kerakligi ta'kidlandi. Agrapina Shin Qoraqalpog'istonning bu tumanida bolalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishar ekan, tumandagi tarbiya muassasalari faoliyati yaxshi olib borilayotgani quvonarli hol ekanligini ta'kidladi. Mamlakatimiz huquqiy demokratik davlat fuqarolik jamiyatini barpo etish jarayonida qonun va adolat ustuvorligini ta'minlash eng muhim masalalardan biridir. Sudni adolat qo'rg'oniga aylantirish uchun qilinayotgan harakatlar uzluksiz davom etib kelinmoqda. Sudyalar tomonidan aholi bilan ochiq muloqotlar o'tkazilayotganligi, mahalla, korxona va tashkilotlarda sayyor sudlar tashkil qilinayotganligi bunga misol bo'la oladi. Mana bugun To'rtko'l rayonida hokimlik sud tarafidan ochiq sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Bugun sayyor sud majlisimizda Su rayonimizda hozirgi vaqtda oxirgi vaqtda yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq bo'lgan huquqbuzarliklar ko'rib ko'payib ketganligi sababli shuni xalq bilan birgalikda fuqarolarni jinab tarbiyaviy ugut nasihat masalasi bo'yicha sayyor sud majlisini o'tkazdik. Kuni kecha To'rtko'l tumanida ham shu kabi sayyor sud bo'lib o'tdi. Bunda bir qator yo'l transport hodisalari bilan bog'liq bo'lgan huquqbuzarliklar ko'rib chiqildi. To'rtko'l tuman ma'muriy sudi fuqarolar tomonidan sodir etilgan 20 ga yaqin, jumladan, mast holda haydovchilik guvohnomasiz avtomashina boshqarish, turli xildagi avtotransport hodisalari sodir etilganligi bilan bog'liq bo'lgan ishlar ko'rib chiqildi. 9 Мен айттым, балам аспайды деп арияннан айтып келдім. Осын шума әрдіміз бәкі машин дейдім, ақмал ош, астыра қайды дейдім. Оңа чәлік тормыз берді, келіп қапталдан ұрды. Кім ұрды? Дамасын дұрды? Машин, әрдімде дұрды ине бір кіші. Дейді, шүн янама. Әрдімде дұрды. Fuqaro Nargiza Jumaniyozova transport vositasini haydovchilik guvohnomasiz mast holda boshqarganligi sababli ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131 moddasi 2 qismida ko'rsatilgan jazo tayinlandi. Ayol ekanligi, farzandining undan boshqa boquvchisi yo'qligi hisobga olinib, eng kam oylik ish haqining 15 barobar miqdorida jarima tayinlandi. Mana bugun sayyor sud tomonidan huquqbuzarlik uchun bizani ozg'ana sud nega chaqirdi tartifa. Haqiqatdan ham aytgan ishlarimdan pushaymonman. Bir uni avtomashinasini ichgan holda boshqardim, pravam bo'lmasam. Shu boshqargan ishlarim uchun huquq tomonidan qaror chiqarildi, ma'lum bir miqdorda shtraf solindi. Bu kabi noxush holatlar bo'lmasligi uchun barcha fuqarolar qonunlarimizda belgilab qo'yilgan qoidalarga qat'iyan rioya qilishlari shart.
Savob ishni har kim har kuni qilishi kerak. Yurtimizda o'zgalar ko'magi va insonparvarlik yordamiga muhtoj. Hamyurtlarimiz doimo yaxshilar e'tiborida. To'rtko'l tumanidagi Diyor Sardorbek oilaviy korxonasi rahbari Zulxumor Jabborova bugun xayrli ishga qo'l urdi. Salom aziz maktabim, shoshilyapman bag'ringa, quyosh tegroshon talim. Tadbirkor ayol tuman hokim o'rinbosari, xotin-qizlar qo'mitasi raisi va mahalla faollari bilan birgalikda o'zi istiqomat qiladigan O'zbekiston mahalla fuqarolari yig'ini hududidagi 9-sonli maktabgacha ta'lim muassasasida bo'lib, bog'chada tarbiyalanayotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlarining 10 nafaridan ortig'iga va bir guruh tarbiyachilarga sovg'alar ulashdi. Mana shu Diyorbek Sardorbek oilaviy korxonasi ochilishi munosabati bilan bugun juma kunidan xayron ihsonni niyat qildim. Bugun birinchidan shu bolalar bog'chasi dessatiga berdim. Keyin nogironlar uylariga ham bordim. Xoladan xabar oldim. Bolalar bog'chalariga bordim. Bolalarning ko'nglini topishga nima qildim? Tez orada o'zlarimiz Diyorbek Sardorbek oilaviy korxonamni ishga tushiraman. Shu paxtamiz tugagandan keyin o'zim ham o'zlarimizni bozorimizda Diyor Sardorbek oilaviy tovuq, bedana, baliqchilik rivojlantirmoqchiman. Yanada bir niyatlarim bor. Shu o'zlarimizni Kaltaminor ofisinda bolalar bog'chasi ochish ham niyatim bor. Shuningdek, saxovatli ayol Zamondosh ko'chasi 110-uyda yashovchi, tug'ma ko'z kasalliklari bilan og'ringan 5 nafar kishi holidan xabar olib, ularning o'ksik ko'ngillariga birdam shodlik ulashdi. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining hududiy ta'lim organlari barcha turdagi ta'lim muassasalari faoliyatini baholash tizimini shakllantirish to'g'risidagi buyrug'iga asosan o'tkazilgan reyting va diagnostik tahlillarga ko'ra, Urganch tumanidagi 1-son umumiy o'rta ta'lim maktabi 1-beshtalikdan o'rin olgan. Maktab o'quvchilari har yili viloyat va respublika miqyosidagi turli tanlov va fan olimpiadalarida qatnashib, yuqori o'rinlarni egallab kelishmoqda. Maktabimizda bugun 83 nafar o'qituvchi faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Maktabimizda 1150 nafarga yaqin o'quvchi o'qimoqda. O'quvchilarimiz bugungi kunda o'zini iqtidori, istidodi bilan maktabda, nafaqat maktabda, tumanda ham faxrli o'rinlarni egallab kelmoqda. Faxr bilan aytishim mumkin, kuni kecha tumanimizda Zulfiya xonim qizlar ko'rik-tanlovi bo'lib o'tdi 7 yo'nalish bo'yicha. Mana shu 7 yo'nalish bo'yicha qatnashgan o'quvchilarimiz barchasi tumanda 1-2-3 o'rinlarni egallab keldilar. Maktab ta'limini rivojlantirish davlat umummilliy dasturida belgilab qo'yilgan vazifalarni bekam ko'z amalga oshirayotgan maktabda fan oyliklari doirasida ham turli tadbir va ochiq darslar tashkil qilinadi. Hammamizga ma'lumki, oktyabr oyi ona til va adabiyot fanlari oyligi hisoblanadi. Shu munosabat bilan biz ham o'zlarimizning maktabimizda bu fan oylikni munosib o'tkazishga jiddiy tayyorgarlik ko'rdik. Fan oylik boshlanishidan oldin fan oylikda qilinadigan ishlar rejasini tuzib oldik va bu reja asosida barcha chora-tadbirlar izchil ravishda o'tkazilib kelinmoqda. O'quvchilardan kirish chiqish testlari olindi. Ma'naviy tadbirlarga tayyorgarlik qizg'in olib borilmoqda. 624 o'ringa mo'ljallangan ta'lim dargohida 1100 nafardan ortiq o'quvchi ta'lim olish bilan birgalikda hukumatimiz tomonidan yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan foydalanib, o'z iqtidorlarini namoyon qilishmoqda. Yaqinda ushbu maktabning 10-A sinf o'quvchisi Muhiddin Polatov nafaqat ta'lim muassasasining, balki butun Xorazmning faxri va iftixoriga aylandi. Yaqinda bo'lib o'tgan 30-sentyabrdan 5-oktabrgacha bo'lib o'tgan musobaqada, Osiyo chempionatida Qozog'istonning Kentau shahrida bo'lib o'tdi. U yerda qozog'istonlik, tojikistonlik raqiblarimni mag'lub etdim va 1-o'rinni egalladim. 15 yoshida Osiyo chempioni degan sharafli nomga sazovor bo'lgan Muhiddin endilikda yelkasiga yaqinlar umidi, murabbiylar ishonchini ortgan holda jahon chempioni bo'lishni niyat qilgan. To'rtko'l tumanidagi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini terimchilari uchun erta tongdan tuman hokimi o'rinbosarlari, mahalla ishlari bo'yicha mutaxassis Sayyora Sultonova, mahalla xotin-qizlar qo'mitasi raisi Munavvar Jumabayeva hamda Otajon Xudoyshukurov nomidagi madaniyat va aholi dam olish maskani xodimlari boshchiligida konsert dasturi tashkillashtirildi. <gülüyor>
Bo'lib o'tgan tadbir dasturi terimchilarga ko'tarinki kayfiyat baxsh etib, yig'im terimda ilg'or qatnashgan terimchilarga mahalla homiylari tomonidan esdalik sovg'alar topshirildi. Avvalo hammamizga ibrat bo'layotgan mahalla faollari. Qolaversa bir-biridan qolishmaydigan ilg'or terimchilarimiz. Avvalo sizlarga Allohdan buyuk kuch-quvvat tilab qolamiz. Paxta terimiga yo'l olgan mehnatsevar paxtakorlarimiz bunday e'tibordan yanada zavqlanib, terim jarayonida yanada faol bo'lib mehnat qilishga kirishdi. Xiva Ichon qala davlat muzey qo'riqxonasi O'zbekistonning eng ko'hna muzeylaridan biri bo'lib, unda 54 ta qadimgi tarixiy me'moriy binolar bor. Bu yerga keluvchi sayyohlar oqimining ko'pligi yilning istalgan fasliga to'g'ri keladi. Juda ko'p arxitektura yodgorliklariga boy bo'lgan muzey shaharda turizm salohiyatini rivojlantirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yaqinda Ichon qala davlat muzey qo'riqxonasi va Dishan qalada sayohatlarni tashkil qilish uchun Xitoydan 4 dona elektromobil sotib olindi. Elektromobil mashinasi qulay, ixcham, yaxshi 6 soat quvvatlantirib olinib, 140 km haydaladi. 2008 yildan buyon faoliyat yuritayotgan Qorako'z transmasuliyati cheklangan jamiyat tomonidan Xivaga olib kelingan bu ulovlar 14 o'rindiqli bo'lib, hozirda Dishan qala hududida sayyohlar va mahalliy sayohatchilarga xizmat ko'rsatmoqda. Men Turkmenistondan shu yil Urganch davlat universitetida o'qib yurdim. Mana bugun kursdoshlarimiz bilan Xiva aylanmani geldik. Bu yer bizim gözümüze getirişimizden hem has odan gözel yer ekeni. Yine hazır elektromobillerde Xiva'nın daş kalalarını aylanıp çıktık. Bir yer öğren odan acayip yer ekeni. Milliy boyligimiz, milliy g'ururimiz bo'lgan paxta hosilini yig'ib olish ishlari hanuzgacha davom etib kelmoqda. Barakali hosilni o'z vaqtida yig'ib olish zarurligi barchamizga ayon. Kuz fasli bo'lganligi sabab havo haroratining pasayishi, yog'ingarchiliklar bo'lishi oq oltinimiz sifatiga keskin ta'sir qilishi shubhasiz. Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inida ham terim ishlari avjida. Nafaqat aholi qatlamining yosh fuqarolari, balki yosh ulug' otaxon va onaxonlarimiz ham bu ishlarda jonbozlik ko'rsatishmoqda. Jonibek Hosilbekov raisligidagi Sho'roxonlar Oyxon fermer xo'jaligining 52 gektar yer maydoniga ekilgan paxta hosili 70% to'liq topshirilgan bo'lib, yana 2 kunda berilgan 104 tonna rejaning ortiqi bilan to'liq topshirilishi quvonarli hol. Mana endi bugun To'rtkul tumanimiz hokimi kelib, terimchilarga o'zi rahbarlantirib ketdi, sovg'alar ulashdi. Shu madaniyat xodimlari kelib konsert qo'yib berdilar. Hammasiga katta rahmat. Samarali mehnat qilayotgan terimchilarni rag'batlantirish uchun tuman hokim va o'rinbosarlari, tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi, madaniyat va aholi dam olish maskani xodimlari tashkilotchiligida ko'ngilochar konsert dasturi uyushtirildi. Ilg'or terimchilarga tashkilotchilar tomonidan qimmatbaho esdalik sovg'alari topshirildi. Bundan mamnun bo'lgan paxtakor terimchilarimiz san'atkorlar tomonidan ijro etilgan dil tortar taronalarga raqsga tushdi. Bunday e'tibordan mamnunliklari ularning yuz ko'zlaridan aks etib turardi. Sport har bir insonni aqlan salohiyatini va kuchlilik darajasini yuksaltiradi. Shuning uchun sportni ommaviylashtirish maqsadida tashkil etilib kelinayotgan sport haftaliklari doirasida xotin-qizlar haftaligi ham o'rin egallab, bir necha kundirki bu haftalik davom etmoqda. Mana bugun biz xotin-qizlar haftaligi bo'lgan bolalar va sport o'smirlarning sport maktabidan shu musobaqada qatnashib, faxrli o'rinlarni egallamoqdamiz. Kuni kecha bolalar va o'smirlar sport maktabida sportning badminton va stol tennis turlari bo'yicha musobaqalar tashkil etilib, mahalla fuqarolar yig'ini va ovul fuqarolar yig'inidan tashrif buyurgan sportsevar ayollar va qizlar o'zaro bahsga kirishdilar. Badminton sport turining yakkalik va juftlik bahslarida 40 nafardan ortiq ayollar va qizlar orasida bo'lgan musobaqa o'zgacha tus olib, musobaqa so'ngida bunday e'tibordan mamnun bo'lgan sportchilarimiz mana shunday tashkiliy ishlar yanada ko'p bo'lishini taklif bildirishdi. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.